Assalomu alaykum, yaxshilar, yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan e'tibor berilmaydigan, lekin ko'p uchraydigan narsa haqida gapiramiz. O'zimizda ham juda to'polon bo'lib ketdi bu doktorlar orasida bu bemor. Ya'ni ikkala qo'lda давление ni har xil bo'lishi. Ko'pchiliklarni ko'rgansizlar, ikkala qo'lda давление ni har xil bo'lishi. 10 gacha qo'lda, 20 gacha oyoqlarda farq qilsa to'g'ri, lekin 10 dan oshgani kasallik deb o'sha studentlik davridan o'qib kelganmiz. Mana shunaqa kasallik ko'p ko'ramiz. Bemorni o'ng qo'llarida 110, chap qo'llari 160, tasavvur qilyapsizmi? 50 farq qilgan bemorni ularni nima qilinadi? Birinchi o'rinda Doppler. Shu bo'yin tomiri oddiy УЗИ beziyon bo'lgan Doppler tekshiruv o'tkaziladi. Unda nima ko'rsa bo'ladi? Oddiy mana студенческий narsa. Bu uyqu arteriyasi, qarang, qizil, tagidan ketgan позвоночный arteriya, umurtqa, u ko'karib qolgan, ko'rdingizmi? Ikkalasi ham bir xil, chunki yo'nalish bir xil, miyaga qarab ketayotgani uchun, ikkalasini ham yo'nalishi bir xil bo'lgani uchun bitta rangda bo'lishi kerak. Yo bu qizil, u ham qizil, yo bu ko'k, u ham ko'k bo'lishi kerak. Endi настройка ga qarab. Chunki bu ikki xil, ko'rdingizmi? Mana bu birinchi segmentida. Uni tasdig'i mana o'sha позвоночный arteriyada vertebralis i pastga qarab ketgan qon oqimi, ya'ni retrograd ketyapti. Uyqu arteriyasiniki so'ng to'g'riga qarab ketyapti, antegrad deydi. Mana endi ikkinchi segmentda ham xuddi shu ahvol. Mana uyqu arteriyasi qizil, ya'ni miyaga qarab ketyapti. Umurtqa pog'onasini arteriyasi наоборот orqaga ketyapti. O'shaning uchun buni rangi ikki xil bo'lib qolgan. Bu vena emas, vena to'g'ri ko'k ko'rinadi, lekin chunki yo'nalish boshqa bo'lgani uchun. Buni arteriya xuddi shunaqa yo'nalishi o'zgarib qolgan. Xo'p, endi mana biz nima qildik? Boshini topdik, o'sha позвоночный arteriya, подкрючный arteriyadan, arteriya subklaviyadan oladi, o'ng tomondagisi. Ana shuni uchini topdik mana, bu yerda yog' bosib qolgan, lekin yopmagan tomirda. Mana bu yerda ham retrograd qon oqimi, mana bazaldan pastga qarab ketyapti, retrograd, ya'ni qon orqaga ketyapti degani. Подкрючный dan, subklaviyadan mana tepaga qarab ketyapti qon. O'sha topilgan yog'ni bilashgani размер i, diametri. Bu yana o'sha tomirni videosi, подкрючный olingan joy, позвоночный. Bu aslida qon tepaga, mana subklaviyadan qon tepaga yurishi kerak. Bu bemorda, tasavvur qilyapsizmi, orqaga qarab ketyapti qon. Mana ko'karib ketyapti, ko'ryapsizmi? Bu tushyapti qon buyoqqa, ketayotgani yo'q. Наоборот bo'lishi kerak. Наоборот qon aylanib turib, shu круг dan pastga qarab tushayotgan bemor. Judayam bir qiziqarli holat. Buni o'sha steal sindrom deyiladi. Yevropa adabiyotlari, Amerika adabiyotlarida steal sindrom deyiladi bu. Ya'ni tomir qaysidir birda yopilib qolish hisobiga qon o'tmasdan aylanib tushadi. Mana shu o'g'irlash sindromi ham deyiladi. Qon o'g'irlash sindromi ham deyiladi. Afsuski, bu MSKT tekshiruvimizda nimagadir buni tasdig'ini topmadi, lekin Doppler baribir o'zini gapini aytadi. Bu yerda tomirlar 95-100% yopiq bo'lgandagina shunaqa bo'ladi. Tomir yopilib qolgan, qon o'tmaslik hisobiga shu steal sindrom deyiladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.